Assalomu alaykum yana bir bor qadirdonlar, charchamayapsizlarmi? Kechki salqinda yana bitta oldingi obzorimizni to'liqroq versiyasini qilib berishga harakat qilamiz. Sizlarga eksklyuziv degan 800H modelimiz, ya'ni kultivator taqilgan holatdagi versiyasini sizlarga hozir ko'rsatamiz. Ya'ni kultivatsiya chopiq uchun qanaqa kultivatsiya taqish kerak va qanaqa holatda ishlatiladi. Shu bo'yicha sizlarga qisqacha ma'lumot berish uchun video obzor qildik. Hozir videoni oxirigacha tomosha qilamiz va qo'llab-quvvatlab boramiz, xudo xolasa. Ko'rib turgan 800H modelimiz. Albatta chopiq uchun ko'rib turibsizlar. Bularni balonni almashtirib, boshqa vazifada ham yana qaytib aytib o'tayapman, ya'ni boshqa vazifada haydovchi ham ishlatsa bo'ladi. 4 poshli 80 ot kuchi albatta. O'zimizda 80 traktorlari bilan, ya'ni Belarus yoki New Holland shular bilan bir xil ot kuchi. Bartovoy old vedushi emas, farqi old vedushi emas. Ularda ko'proq bilasizlar, old vedushi bo'lmaydi. 80 ot kuchi va balandligi 1.10, yerdan balandligi 1.10, ya'ni transmissiyani yer bilan orasidagi rassiyanasi 1.10, 1 metr 10 santimetr. Va hozir Belarusiyani to'r qatorli kultivatori, shu kultivator taqilgan holatda sizlarga video obzor qilib beramiz. Xudo xolasa ko'pchiligiga nima uchun bu qanaqa vazifada ishlaydi degan savolga javob bo'lish uchun mana taqilgan holatim. Shu kultivator o'g'iti bilan taqib bemalol ishlatsangiz bo'ladi. 800H modelimiz 310 million so'm. Xudo xolasa birinchi xarid qilgan insonga juda ham katta sovg'a chegirmalarimiz. Endi chegirma qanaqa ma'noda? Siz shu traktorni xarid qilsangiz, sizga qo'shimcha ravishda bonuslarimiz bor albatta. Traktorimiz naveskasi 3 tonnagacha, 2 tonna 700, 3 tonnagacha og'irlik ko'taradi. 540 000 obrotovomi bor. Salon full holatda, ya'ni konditsioner, hamma narsasi bor. Boshqa yuto traktorlariga o'xshab, jalyuzi, o'zini zip qoplari, juda ham shinam o'rindiqlari. Xullas, hammaga yoqib tushadi. Qulaylik zo'r. Shu traktor 310 million so'm. Savdoda bor. Kimga qiziq bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Qo'shimcha xarakteristikasi, rasxodi 8-10 litr soatiga va qo'shimcha yana ma'lumot tariqasida filtrlari Salarki filtrlari, salarkani sassiyanasini bilib turishingiz uchun mana anaqa shishali ishlab chiqarilgan. Hozir zamonaviy texnikalarni shunaqa beriladi. Maslining o'zi sistema. Xullas shu holatda. Qaldirdonlar, kelinglar, kutib qolamiz. 310 million so'm juda ham zo'r narx, ko'p funksiyali ushbu eksklyuziv modelimiz uchun.